Mana shunisi zo'r. Menga ishongin. Boshqa joylarni ham qaraylik. Yordam kerakmi? Ha, bizga alyumin kompozit panelini to'g'ri tanlashga yordam bering. Xo'p bo'ladi. Eng avvalo alyumin qatlamining qalinligiga e'tibor bering. Fasad ishlari uchun kamida 250 mikron kerakligini unutmang. Eslab qol, 250 mikron. Bundan tashqari bo'yoq qatlami uzoq muddatga chidamli bo'lishi lozim. Bizning muhitda bu juda ham muhim, ya'ni HDPE. HDPE va eng muhimi yelim sifati. Shundagina vaqt o'tishi bilan alyumin qatlami ko'chib ketmaydi. Bunaqa panel bormi o'zi? Albatta bor. Akfa. Akfa alyumin kompozit panellari. Biz qidirgan eksklyuziv ranglar ham bor ekan. Olifta